Assalomu alaykum, urug'imiz hozir mana Sharq liboslar do'konida yangi tovarlar yetib keldi. Mana ko'rishingiz mumkin, tovar juda ko'p. Shim so'raganlar uchun shimlarimiz juda ko'p keldi. 300 ta assortimentda kelgan. Hamma rang расцветка si bor. Kelaverasizlar. Mana jinsi shim tashlaganda tepas bularimiz ham kelgan. Juda ko'p. Mana yubka, баршмерка, баршмерка xalatlarimiz, баршмерка ko'ylaklarimiz, баршмерка yana ko'ylaklarimiz kelgan. И mana bu yoqda o'ta bomba oyoq kiyimlar ko'ringlar. Xitoy bostirib kelib qo'yganmiz shu yerga. Narxi ham o'ta shokolad narxida chiqadi. Sharq liboslarda mana bunda ko'rishingiz mumkin. Saponi ham o'ta крутой. Puli ham крутой chiqadi buni. Qolganlar juda ham shokolad narxda chiqadi. Sharq liboslar do'konida. O'zbekiston bo'ylab pochtamiz bor. Ekran nomerlarini qoldiraman. Bemalol murojaat qilasiz. Ha, saponga endi ma'qul kelganmiz, layk bosib qo'yasizlar. Nomi ham ajoyib bu firma. Jennifer degan firmaniki. Jennifer degan. Mana расцветка ni ko'rishingiz mumkin. Assortimenti ko'p. Ammo buni puli sal qimmatroq chiqadi. Lekin bizdan arzon topganga bekorga beraman. Mashina narxini qo'yamiz. Narxi bizdan arzon topganga bekorga beramiz. O'zbekiston bo'ylab. Xotirjam, bemalol raqobat qilaveramiz inshaalloh. Kelaverasizlar Sharq liboslar do'konidan. Barcha narsamiz eng arzonda. Kanalimizni kuzatib borasizlar, hamma yangilikni tashlab boramiz. Bizdan uzoqlashmamiz, yaqinlarga jo'natib qo'yamiz. Sharq liboslar manzilimizga keladigan bo'lsak, Namangan shahar G'ishtko'prik dahasi E'zoz shifon yo'parasidan yangi svetofor o'rnagan. Shu E'zoz shifon yonginasi. Bu yer mo'ljalimiz Chorsu гостиница to'g'rida. Bu yog'i Taxtako'pirga ketadigan yo'nalish. Shuni yangi svetofori shuni oldiga to'xtasani, mana shu yerda Sharq liboslar do'koni shu yerda. Bemalol murojaat qilib kelaverasizlar. Ekranda nomerlarni qoldiraman. O'zbekiston bo'ylab доставка miz bor. Kelaverasizlar. Tunu kun sizlar bilan birlamiz. Soatlarimiz kelgan, soatlar ham turli tuman Rolex, yangi выбор larimiz ham yetib kelgan. Bemalol kelasiz. Manamiz aksiyaga tushgan 85 000 so'mdan, kelaverasizlar. Sharq liboslar do'konida.